BTS guruhi "Men xudoman" deb qo'shiq aytdi. Barselona komandasining logotipida LGBTni bayrog'i, fohisha sifat blogerlarni kommentida esa "Juma muborak" deb yozishdi. Hisob minusda. Do'stona maslahat: nodonlar davrasida kar, donolar davrasida esa soqov bo'ling. O'tkir Hoshimov. Ko'cha qonuni: ba'zida 32 ta tish bitta tilga soqchilik qila olmaydi. Oqibatda cheki jarohatlanadi. Hisob minusda. Yozilmagan qonun: qurol ko'targan inson bahona qidirmaydi. Bahona topdimi, demak hisob emas. Круг imizdan грязь chiqdi deysizmi? Unutmang, hech qachon shoqolsiz o'rmon bo'lmaydi. Hisob. Kichik eslatma: akangizni akasini akalari ham qabrda yotibdi. Ko'chada yurganlar ham allaqachon ibodatga o'tib ketib bo'ldi. Do'stim, bu yerda tankasi borlar yutyapti deysizmi? Etga borganda namozi borlar yutadi. Bu ikkisi teng bo'lurmi? Qalbimizni isloh qilsin. Salomat bo'ling.